Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, Ravon TV'ni kuzatuvchilari. Biz Toshkent Sergeli Qumariq mahallasiga keldik. Alisher Navoiy ko'chasi 56 uyda oldidamiz. Orientirlarimiz General Motors zavodining yaqinida. Durjma Narvoddan 16 km uzoqlikda joylashgan o'zbekona hovlini ko'rsatamiz. Bu tashqi fasadimiz. Ravindin bo'yoqlarini bo'yab qo'yilgan. Bu yerda yashil hududimiz bor. Reshotka panjaralarga chiroyli qilib qo'yilgan do'stlar. Mevali daraxtlarni ko'ryapmiz. Uyimiz yangi mahallada, hali asfalt yotqizilmagan. Xudo xolasi qo'shinlar uylar bitishmay asfalt yotqiziladi. Bu ko'rib turgan darvozaxonamiz chiroyli rangda tanlangan, oyoq ostlari bo'lsa burchakka qilingan. Demak, biz xonadonga tashrif buyuramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Xonadonimizga kirganimizda bemalol mana avtomashinaga joylarni ko'rsak bo'ladi. Devorlarimiz travertin kraskalardan bo'yab qo'yilgan. Darvozaxonaning orqa tarafi do'stlar, videoni e'tibordan ko'rishdan so'rab qolardik, chunki uyimiz 95 ming dollar baholanmoqda. Kelishdi, berishadi. Bemalol ekranning ostidagi o'ng tarafdagi nomerlarga telefon qilsangiz bo'ladi. Uyimiz 6 sotidan iborat do'stlar. Mana bu tarafimiz uylarimiz bor. Xonalarga videoni oxirog'ida kiramiz. Biz hovlini tanishtirib va xonadonning ichiga kirib boramiz. Bu yerda mana o'rtada besedka uchun joy qilib qo'yilgan. Hovlini deyarli markazida mana mevali daraxtlari bor. Shunaqa mevali daraxtlari bor. Xonadonni ko'pchilik so'raganda aynan talablariga ko'ra biz Toshkent Sergeli Qumariq, ya'ni Alisher Navoiy ko'chasi 56 uyda sizlarga reklama tarzida taqdim etamiz. Xo'p, do'stlar, uyimiz 6 sotik. Va qo'shimcha sizlarga yana 2 sotik yerimiz bor. Bu tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan insonlarga, yani ishlab chiqarish qilmoqchi bo'lgan insonlarga joyimiz bor. Albatta, kelajakda bunga qaror chiqartirib olasiz. 2 sotiklik mana qo'shimcha yerimiz bor, do'stlar. Bu yerda mevali daraxtlar ekib qo'yishgan. Orqa tomonimizda o'zi yer bor, yer maydonlari, katta ariq o'tgan o'rtada. Demak, mana hovlimizni deyarli ko'rsatdik. Albatta, xato kamchiliklar bo'lsa ming bor uzr. Sizlarga biz ko'proq uylar tanishtirish harakat qilyapmiz. Bitta-bitta like bosib, kommentariya ushbu uyimiz 95 ming dollar deyapmiz. O'zingizlar fikrlaringizni qoldirasizlar. Demak, birinchi xonani ko'chadagi tashqarida xona bu kladovoy xonamiz. Ya'ni ombor xona, o'zbekcha aytganda. Keyingi xona bo'lyapti. Tashqaridagi hojatxona. Mana hojatxonani ko'rsak bo'ladi. Chiroyli qilib oqlab qo'yilgan, atrofidan plastik. Ya'ni hamma narsa bor. Bu esa katolli xonamiz. Katolni ko'ryapsizlar. Aristolni o'rnatib qo'yilgan qo'shimchasiga. Demak, xonadoningga biz birinchi o'sha darvozaxona tarafdan ko'rsatib kelaylik. Hammasi tushunarli bo'lishi uchun. Uyimiz 2 etajga mo'ljallab qilingan, pishgan g'ishtdan bo'lgan. Kelajakda bemalol yana ustiga 2 etajni ham ko'tarib o'rnatsangiz bo'ladi, do'stlar. Mana bu birinchi xonamiz bo'lyapti. Mehmonxona. Mana bu mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz 367 metr tashkil etadi. Bu yerda plastik romlarni ko'rsak bo'ladi. Mana do'stlar, xonamiz yangidan asfalt qo'yilgan. Plastik romlari bor. Bu yerdan biz yana mahallamiz ko'chasini ko'rsak bo'ladi. Uylarimiz juda ham yorug', chiroqlarni ham yoqmadik. O'rtada chiroyli kichkina lyustra ilib qo'yilgan. Asosiy kirish eshiklarimiz plastikdan qilingan. Oyoq osti esa taxta, pol taxta qilinganligi mana ko'rsangiz bo'ladi. Uyning hozir devorni qalinligini ham ko'rsataman. Chiroyli tutqich panjara qilib qo'yilgan bu yerda zinalar atrofi. Bu asosiy yashash joyimiz bo'ladi. Koridor qismi bor. Mana koridorimiz. Birinchi kirgan kiradigan xonamiz kuxna, oshxona. Oshxona juda ham yorug'. Mana LED panel chiroqlarini ham o'rnatib qo'ygan. Bu bizga chiroq
unchalik zaruriyati yo'q. Mana kuxonning mebellari hammasi yangi, hali ishlatilmagan. Rakvinalar qo'yib qo'ygan, smesetillarni ham olib kelib qo'yishdi. Bu chiroyli gaz plita Goodwill kompaniyasiga tegishli. Elektr plitalarimiz ham bor. Juda ham chiroyli qilingan, xonadonni o'zlari uchun remont qilishgan ekan. Bu hozir shu xonadon sotilmoqda. Ekranda o'ng tarafimizda pastida uyda egalarning nomerlari turibdi. Keyingi xonamiz spalni, ya'ni bolalar xonasi. Xonamiz 4ga 5 ga tashkil etadi. 4ga 5. Chugun batareyadan ko'rsak bo'ladi. Oyoq osti yana yog'ochib qolingan. Mana bu to'g'ridagi xona bo'lyapti, koridorimizda. Bu yana sanzo komnata, yuvinish xonasi. Mana vanna, kabina va yangi jazo o'rnatib qo'ydik. Yuqorida esa portishkalarimiz bor va dimoxotlar ham o'rnatib qo'yilgan do'stlar. Xo'p, bu ota-onalar uchun yotoqxona. Ochiqlarni ham yoqamiz. Yo'lda galogen led panellar o'rnatib qo'yilgan. Chiroqlarimiz o'chirsak ham xonalarimiz yorug'. Aboylar juda ham chiroyli aboylar tanlangan. Bu ko'rsak bo'ladi. Bu yerda yana 9 panelli kravat qo'yib qo'yilgan. Hammasi yangi, hali ishlatilmagan. Bemalol kelib. Aynan. Yashash sharoitiga ega bo'lgan xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Va oxirgi xonamiz bo'lyapti. Yana bitta spalni. Mehmonlarga uchun tayyorlab qo'ysak bo'ladi bu xonani. Uyimizni devorlari hammasi pishgan ishlar bo'lgan, devorni kelajakda yuqoriga qavat qilib qo'shimcha qilsangiz bo'ladi. Devorimiz qalinligini ko'ryapsiz, 40 sm atrofida qilingan. Do'stlar, sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan uyim shu edi. Albatta, videolaringizni kommentariy yozib, fikringizni qoldiring. Yana yangi uylar bo'lib qolsa, biz sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ekran oldida ko'rishguncha, xayr bo'lsin.